Vo, tabriklayman. 500 000 so'm pul yutug'i. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Nima birinchi savaraman. Voy. Siz bizlarni omad ishtirokchimiz bo'ldingiz. Voy, degan yaxshi. Videoni ko'rdingizmi? Yo'q. Tamla negada? Instagramda Instagramda. Videoni ko'rdingizmi? Siz bizlarning omadli ishtirokchimiz bo'ldingiz. Videomizni ko'rgan ekansiz. Tushuntirib o'tirmayman. 5 tana konvert bor. Shu konvertning ichida 100 000 so'mdan 500 000 so'mgacha pul yutuqlari bor. Voy. Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Sog' omonmisizlar? Ishlaringiz yaxshimi? Navbatdagi reklamamiz bo'ladi, xudo xohlasa. Nukus yo'ldagi Beruniy ko'chadagi Ag'och bozor bo'ladi. Ag'och bozorga kirib narx navolarni bilamiz. Olim usta degan bor ekan shu yerda. Olim akam chaqirdi reklamaga. Olim aka, reklamaga chaqirganingiz uchun ham katta rahmat. Orientir mana Ko'ndikka burilishda orientir olib kelaverasizlar, mana Ko'ndikka burilishda Ko'ndikka o'ng qo'lga burilasizlar, chap qo'lga ana shu bozor bo'ladi, xudo xohlasa. Hamma biladi bu yerda. Aytib o'tirish ham shart emas, portlagan domdan o'tganda chap qo'lga. Mana bu zikash ketmay duppa chapga qayrilasizlar, xudo xohlasa shu yerda temir eshik, oyna eshik, yarmaqop, xullas toza joyga kerak va ishlarni reklama etamiz bu yerda. Savdo kompleksi deydi bu yerda. Jumoyagang bozori deydi ish qilib. Ulkan taxta bozor bu yer. Xudo xohlasa telefon nomerlar ekranda bo'laveradi. Aloqaga chiqib kelaverasizlar, xudo xohlasa. Assalomu alaykum, Olim aka. Kelanlarda ko'rishib qo'ying. Obunachilar bilan ko'rishavering. Qarman ishlar bilan omon yursinlar. Bozorga keldik, ava. Reklamaga chaqirgan ekansiz. Так, nimadan boshlaymiz ishni? Shu eshiklarimiz bilan. Eshikdan boshlaymiz, Elga a? xizmat deydi, oliy himmat deydi. Elga xizmat, oliy himmat. Ava. Так, bu qanday hisoblanadi bu? Штучный mi? Bu eshiklar Объем mi? Qanday bo'ladi bu? Danag'ami? Kvadratga da ketaveradi. Buni kelishtirib ayting bu xalqimizga. Bu xalqimiz yazitib. Bunalar banyaning eshiklari deymiz. Baynaning eshiklari. Muncha so'm bu? Banyaning eshiklari. Bular 600 dan boshlanadi, 800 ga deyin. 600 dan 800 gacha. Ava. Plastik akpa bu, ha? Plastik, ava. 600 dan 800 gacha. Danaga axir bu, ha? Danaga. Shturuv necha so'm? Shuni ham bir aytib bering. Shturuma? Shturuv kerak menga desa, Shturum kerak bo'ladi. Shatir ruchkalar. Kelishim bilan. Kelishim bilan. Ava, kelishim bilan. Ekranda telefonlar bo'ladi, ha? Barakalla. Ruchkalar ham qo'yib berasiz. Qo'yilib turibdi, hammasi taxt. Ha, ruchkalar taxt. Ava. Дальше. Bor. Ana aylanida yarmaqop temirlar ana. Ya, bunalar necha so'm mana shularimiz? Ha, mana shular 700 dan boshlanadi. 700 dan boshlanadi. 700 dan 1 700 ga deyin bor. Danag'ami bu? Danaga. Danaga uraveramiz. Buyog'ini yarmaqop ulg'on bunaqa ishlagan. Bo'ladigan bo'lsa 1,5 milliondan boshlanadi, 3,5 millionga deyin bor. Boshla, ha? Baylanib turibdi ekan, baland bir aka. Так, 1,5 milliondan boshlanadi. 1,5 milliondan boshlanadi, 3 millionga deyin bor. 3 milliongacha bor, ha? Mana bunalar toza chiqqan xiyligi. Ha, bu necha so'm? Yarmaqop. Bunalar 2 million 300, 2 million 500 har turli bahada. Boshqacha ekan bu, ha? Mana ichga qarab turadimi, sirtqami bu? Sirtqa qaraydi. Sirtqa qarab turadi, ha? Ava. O, ruchka boshqachami o'sha ishlar, ha? Bunalarga o'xshab ketadi. Ha, mana ruchkadan tashqari o'sha Bunalar ikili. Zo'r bo'libdi qayta bu temir. Mana shu удобный bo'libdi-da. Дальше. Bular necha so'm mana shular? Mana shu Nedan bular? odamlar bo'ladigan bo'lsa 700 dan boshlanadi, 700 dan boshlanadi bu, ha? 1 million 700 ga deyin bor. 1 million 700 gacha. Qalin yuqasini qarab, ishlayligini qarab olib borib qurib beraveramiz. Ha, Kelishim bilan. Tushunarli. Дальше. Ha, mana portishkalar bo'ladigan bo'lsa. Ha, porchiklar banyaga. Banya, кухня, ha, ketaveradimi? Banyaga, Tualet. кухня ga, tualetga, bunaqa ketadi. Ketaveradi, ha? Mana oynalar bilan qalagan razmerda bor. Ha, plastik. Plastik. Ha, Alfa degan, Alfa, Aqua, ha? Alfa degan, mana u Aqua degan mana. Danag'ada bu da, ha? Danag'ada kvadratga bo'lsa kvadratga da ketadi. Ha, kelishaverasiz. Kelishim bilan. Ha, как раз mening oynam endi ana shunday manga bo'ladi buni desa, birovini chizma berasiz Aquaning. Aa, Nechadan berasiz buni? Manalarmi? Ha, shular. Подоконник setkasini qo'y beradigan odam bo'lsa подоконник setkasi bilan bo'ladi. Ya o'zi mana bo'ladi deydi, o'zi bo'ladi. Necha so'm? Kvadratga qalin yuqasi bor, ishlayligini qarab. Kelishib beraverasiz xullas, ha? Kelishimda. Mana. Mınalar misol uchun razmeri har turli razmerdan bor. Mana. Xohlasa штучный, xohlasa kvadrat. Mana yergacha bu yog'i. Kvadrat necha so'mdan boshlanadi mana shu plastiklarimiz? Kvadrat 600 dan 700 ga deyin bor kvadratga urgan vaqtida. 600 dan ketaveradi 700 gacha. 700 ga deyin ketaveradi. Ichkarida tushiramizmi? Ichkarida nimalar bor? Ichkarida da bor. Mana tushdimi? Ova, bular tushib turibdi полный. Ichkarida da bor. Mana buyog'i akva ekan. Ava. Akva, alfa, akva shunday ekanda. Mana buni oynalari bir yog'i oq, bir yog'i korичневый mana. Buni bu yoqdan olamiz. Xohlasa bir yog'i oq, bir yog'i коричневый. Buncha so'm bo'ladi kvadrati buni. Наружный qarab turibdi. 900 so'm. 800 so'm. 800. Ha, 800 berasiz kvadrat, ha? Donasi. Donasi? Donasi. O, zo'r baho lekin. Buni eshiklari bor. Eshiklar, shu ham mol bozorda tushirganimiz eshiklardan bu, ha? Eshiklardan bu yerga nega? O'zingizning ishlab chiqarib turganlaringiz bu, ha? Savdoga qo'yilgan ishlab Ha, chiqarib. Mana shunday do'stlar, tanlab, kelib, ko'rib olaverasizlar, chatnab, gaplashib, telefonlashib. Xudo xohlasa, mana plastikning tur turidan bor ekan. Aqua bo'ladigan bo'lsa, mana aqua so'ragan odam bor. Ha. Alfa bo'lsa bir yog'i korичневый, bir yog'i oq mana. Ha, xohlasa любой rang, ha? Mana banyaning eshigi ichi yoq, banyaning o'ziniki. Banyaning eshiklari, ha? Mana bu yoq qalin eshiklar. Ma ореховый rang kerak desa, ореховый rang любой. Bundan bor. Taxlab beraverasiz, ha? Hammasidan bor. Mana шоколадный rang Mana ekanda. misol uchun наличник. Mana vajani u bu. Korona наличник lar. Ha, korona eshiklari bor. Mana подогонник setkalar ham bor. Oynaning. Ha, unda vajlar ham bor, ha? Bari bor. Setka, подогонник do'stlar hammasidan bor ekan. Eshiklarni oladigan Поручка lar bor ekan. bo'lsa- Mana eshiklarni oladigan bo'lsa qalini bor, yuqasi bor. 8lik, 6lik degan razmeri 1.90, 2, 2.10. Bu qalin yug'osi bor-da. Ava, 8lik, 6lik deganlari bor. Bu narsa eshikning ustidan qo'yilami bu? Manalar yarmarkaning ustuna qo'yiladigan narsa. Ha, для красоты, ha? Manalar setkalar, manalar mana ruchkalar ham mana shuni. Ruchkalar ham bor ekan. Mana zamoklari eshiklarning. Gap bo'lishi mumkin emas. Yarmarkaning 8lik, ne 8i mana. Ha, yarmoqab, ha? Yarmarka. Mana manalar laminat mana. 08 degan qalin. 08. Ava. Elga xizmat oliy himmat deb shu elga xizmat etaveramiz. Elga xizmat oliy himmat. Buyog'i oladigan bo'lsa, mana o'radan buyog'i arzon xiyli bu. Ha, o'radan buyog'i arzon. Arzon xiyli bu. Arzon bo'lganda buni aytingchi so'm bu. 06 xiyli. Mana shular 90 ga 120 mi bu necha bu? 450, 400 dan boshlanadi bular. 220 mi balanti? Ya 2 metr bu. 2 metr 1.90. Mana 2 metr 1.90 ha? Yenincha? Yeni 90. Yeni 90 ha? 2ga 90. Banyalarga bu ha? Mana banyaning eshiklari 70lik, yeni 80ligi bor. 70lik, 80lik. Ava. 70liginchi so'm, 80liginchi so'm. Bari puli bir. Puli bir. Ava, puli bir. Дальше. Ya, mana arzon yarmarkalardan mana 06 degan. Ha, bu arzon xili bu ha? Ya, arzon xili. Ha, Unga tushunarli. qanday birovga yaxshi, ya qimmat kerak, birovga arzon kerak, niyatine qarab Tushunarli. ishlanaveradi. Mana bolatan bo'lsa mana melamin. Ha, ya, shishmaydi ha? Mana bu shishmaydi, qaytmaydi. Ariq do'koningizda bor axir bu ha? Buncha so'm bu? Mana 600, 550 dan boshlanadi. 550 dan ha? Mana alfa ayna bo'ladi. Alfa Redmi'lar ham bor ekansizda. Patagonik setkalar hamma narsasini bu yerda. Redmi necha so'm sizda? Redmi bu patagonik bu. Aynasi yo'qmi? Aynasi bor. Yani ustaxonada boshlabdi. Ha, bu yoqda bor axir ha? Ava, bor Redmi'dan bor. Mana buni aynalardan bor mana. Ha, bunalardan bor ha? Bor shunday. Banyaniki bu ha? Banya. Banya tugal Banyaning ichiniki bu. ichkaridikida bu ha? Bunday bo'ladigan bo'lsa mana orqasida odam ko'radigan ham bor mana. Ha, ichkaridikida bu ha? Ichkari. Ha, mana deb. Bo'ladi, чётко. Ichkari yog'ini как раз banyaga. Shu. Так, buni zakaz etsalar ham ishlab beraverasiz axir ha? Zakazga ishlayveramiz. Под заказ bolalar bor ha? Ava, Ishlab bolalar beraveradi. ishlayveradi, ava. Telefon nomerini ham aytib qo'ying Ber endi. degan bo'lsa qurib beramiz. Telefon, Telegram, WhatsApp. 99 dan 570 82 01. Olim usta deb aloqaga Olim chiqaverasizlar. Telegram, WhatsApp bormi shunda? Ava, hamma narsa bor. Telegram, WhatsApp bor ekan Qozog'iston, Rossiyadagilar uchun. Ava, hamma narsa bor. Orientirni tushuntirdim sizlarga. Yana bir marta aytaman. Mana shu darvozadan kirganda сразу o'ng qo'l, o'ng qo'lda birinchi minaki. Darvozadan kirganda o'ng qo'lda birinchi mana. Bir o'ra minanday mana. Bir o'ra, ikki o'ra sizikganda chertak. Mana yog'imiz ko'ndik. Bu yog'i bozor. Bu bozorni bilmaydigan odamning o'zi yo'q bo'lsa kerak menimcha. Shunday. Olim aka deb kelaverasizlar. Mana shu bozor mana. Bozorga kirganda o'ng qo'lda mana bolasi Asadbek ekan. Usta. Asadbek usta. Bo'ldi. Boshqa hech yerdan chiqmadimi? Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Layklarni bosing, obuna bo'ling, kommentariyani yozing. Telefon nomerlar ekranda bo'ladi. Tushunmagan yerlaringiz bo'lsa, Yana bir telefon. Yana bir ayting nomerni. Mana o'zim bosib topolmay qolaman. Telefon nomerni aytib qo'ying qo'shimcha. Ariq nomeringizni bizning 0986 SMS etib yuborib qo'ying, yaxshimi? Bu nomer tim kerak mana bu. Ikkinchi nomerda. Mana qarang, mana 9174 degan. Так. 97 dan 301 91 74. Asadbekmi? Yo'q. Kim? Baxtjon opa degan. Baxtjon? Ava, ana yoqda o'tiribdi hozir. Ha, chechanmi? Ava, shu. Baxtjon opa deb aloqaga chiqaverasizlar. Mal bozor yoqdagi do'kondiki bor. Ava. Shu nomerga da chiqaverasizlar. Bo'ladi. Ava, yozdim, aytdim. Sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz. Agar reklama xizmat kerak bo'ladigan bo'lsa, 99 dan 202 09 86. Кроме того, kommentariyada ham yozilib turadi. Sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz. Ishlaringizga omad. Qo'lni ko'taravering Olim aka. Kelaverasizlar deb. Kelaversinmi? Kelaversinlar. Elga xizmat oliy himmat. Elga xizmat oliy himmat dedim. Sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz. Uylaringizda to'ylar bo'lsin, yaxshi kunlar bo'lsin. Buyuk davlat. O'zbekiston kelajagimiz buyuk davlat. Laykni bosing, obuna bo'ling.